Rahmat bolam, menga moshim berdi. Senga farzandlaringdan qaytsin. Hamma ota-onalarga shunaqa moshinalar nasib qilsin. Allohu akbar. Rahmat bolam. Duogo'y. Yaxshi. Ha, qo'shni. Nima qilyapsan, Alijon? Nima qilyapsanlar? Ha, o'g'lim moshin подарка qilyapti. Ko'ryapman, shuni imijimga topshirsa bo'lardi. Hammaga ko'z-ko'z qilib masxarabozlik qilish shart emas edi. Endi Ya bu ko'rolmaslikdan emas, seni yaxshi ko'raman, bilasan. Hozir o'g'lingni mana shuncha dahmaza qilishga sharoit yetar. Lekin endi qurbati yetmaydigan qo'shnilar bor. Ularga jabr qilib qo'ymayapmizmi? Ya agar menga o'g'lim shunaqa qilsa, ne betiga qaramayman, suf sanga deb yuboraman. Ya sani bergan tarbiyangga. E, mana uni chalik. Ha, ancha nevaram uxlayapti, tushuntiran unga. O'chir. Olib kir hamma narsani. Onajonimga umra ziyoratiga yo'llanma. Majnuntol, Majnuntol. Qara bor. Ha, Turg'un aka. Причёска ni qara, palmaga o'xshaydi. Obro' oldingizda o'zicha hammaga ko'z-ko'z qilib, ha? Majnuntol, ziyoratga borayotgan hammaga aytilmaydi. O'zing bilsang bo'l deydi. Hammani ham o'g'lim bunday qilib topshira olmaydi. Shag'iga palma kallang ishlamadimi? Agar menga o'g'illarim shunday qilib topshirsa, o'g'lim kerak emas, o'zim bilsam bo'ldi, tomoshalar kerak emas derdim. Onajonimni xursand qildi. Ey onang, ya zo'r qilibsan, zo'r qilibsan. Bugun davlatim otamga ikki xonali uy sovg'a qilmoqchiman. Oching. Otajon. Yo kalam. Assalomu alaykum, aka. Nima bo'lyapsanlarga, ha? 21-asr yoshlar nima? Hamma narsani ko'z-ko'z qilib berasanlarmi? Ha, endi otam xursand bo'lsin. Otangni og'ziga osh palov, ha, qayerdan olding uyni? Tavrabbi Yangi O'zbekiston massivida remonti bor, kadastri tayyor. Shundoq kirib yashaydigan uy oldim. E buyurmasin, e. E buyursin. Lekin qara, sani videoingni ko'rib, ana puli yo'q bechoralar ko'rsa nima qilishadi? Oson ular ham. Ha, qaysi puliga oladi o'g'lim? Boshlang'ich 25-30% pulini to'laydi. Yetmagan pulini taqsim to'lov tizimi orqali 5 yildan 10 yilgacha bo'lib to'lab yuradi, amaki. E baribir noto'g'ri qilyapsan-da, uka. Ha, nima qilaylik, amaki? E qisib ber, otang uxlaganda oldiga sekin olib borib ber, hammaga tomosha ko'rsatishing shart emas. Otajon, sizga велик sovg'a qilmoqchiman. Endi piyoda yurmaysiz. Enangni yerga shunday qilib oddiy qilib topshirasan, xo'p? Qanday qilib topshiray, otajon? Qani оформление, qani бантик, qani odamlar ko'z-ko'z qilish uchun? Nimaga Instagramga qo'ymayapsan sen? Siz unday narsalarni xohlamaysiz deb o'ylabman. Ya kim xohlamaydi? Hamma ota xohlaydi. Просто ko'ra olmasligimdan gapirdim ularga. Axir unday qilsam odamlar nima deydi, otajon? Odamlar nima deydi? Ha? Odamlar nima deydi? Ha? Odamlar bilan nima ishim bor? Odamlar menga nima berdi?